Yuragim ezilyapti, dada. Ha, o'zi yomg'ir yog'sa ashna bo'ladi, o'g'lim. Bu yog'ayotgan yomg'ir emas, dada. Nima bo'lmasam yomg'ir bo'lmay. Meni ko'z yoshlarim, dada. Bo'ladigan gapni gapiring, o'g'lim. Bu bo'ladigan gap, siz bo'lmaydigan dadasiz. Nima bo'lmasam mashinani ichiga yog'mayapti ko'z yoshlaringiz. Ichimga yog'yapti, dada. Nimani ham tushunardingiz? To'g'risini ayting, nima bo'lyapti sizga? Men sevgan gulni boshqalar buzib olibdi, bevafo. Boshqa qiz ko'rib qoptimi? Bo'lmaydi, dada. O'z yuragim itni yuragi bo'lib ketdi. Ha, itni keyingi oyog'i bo'lib qolibmizda unda.